Insonni miyasi qachon maza qilib dam oladi? O'zini mashinasini o'zi karcher qilgan paytda. Sizlar uchun, Elite Stroy obunachilar uchun do'konimizga Polvon brendidan ko'ryapsizlar. Karcherni yomonini olib kelib qo'yganmiz. Shuni olib borib uyga qo'yib qo'yasiz. Miya charchab ketgan paytda shuni o'tirib mashinangizni o'zingiz maza qilib мойка qilsangiz bo'ladi. Ko'ngildagidek chiqadi. Undan tashqari qarang, buni komplektida nimasi bo'ladi? Mana bunaqa o'zini пена sepadigan бачок i bo'ladi. Undan tashqari, xo'p, mana bunaqa apparati и ko'rayotganingizdek pistoleti. Hozir buni sizlar bilan bitta ishlatib ko'ramiz. И esimdan chiqib qolibdi, shlangasiga keladigan bo'lsak, 8 metr bo'ladi. Endi ishlashini bitta ko'ramiz. Давления si ham zo'r ekan. Shunaqa mashinangizni maza qilib o'zingiz мойка qilib dam olasiz. Общий описание ga данные larni yozib qoldiraman. Ma'lumotlarni o'sha yerdan ko'rib olsanglar bo'ladi. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishimiz ham bor.